Assalomu alaykum barchaga. Bugungi ushbu Vue.js ga doir video darsimizda biz custom eventlar bilan batafsil tanishib chiqamiz. Bundan oldingi mavzuimizda biz Vue.js da propslar haqida batafsil gaplashgan edik. Props nima uchun ishlatiladi, nima maqsadda ishlatiladi? Bugungi darsimizda bo'lsa biz Vue.js da custom eventlar bilan batafsil tanishib chiqamiz. Men proyektni sazdavat qilib olgan edim vaqtim yutish maqsadida, lekin hali ichiga hech narsa yozilgani yo'q. Shunchaki custom events deb yozib qo'yilgan. Endi propslarni bir takrorlab olamiz shu joyda. Propslar nima uchun ishlatiladi, nima maqsadda ishlatiladi? Buni biz bundan oldingi video darsimizda aytib o'tgan edik. Ya'ni propsning ishlatilishidan asosiy maqsad parent komponentadan child komponentiga ma'lumot yetkazib berishdan iborat bo'ladi. Ya'ni bizni hozir parent komponenti, ya'ni markaziy faylimiz bu app.vue bo'lsa, men komponentdan bitta komponent ocha olaman. Masalan, header.vue ochsam, bu yerda template ochaman va hozircha shunday tursin. Bu yerdan import qilaman. Import header from nokta slash components ichidan header va qaysi komponentni import qilgan bo'lsam bu yerga yozishim kerak va yuqoriga chaqirib qo'yamiz headerni. Header. Endi masalan propslarni o'zgina takrorlab bo'lsak, bu yerga birorta name barobar Sardor deb yozaman va header'da bunu script yazamız export default props. Bu yerda app.vue'da biz name deb verib yuborgan bo'lsak, bu yer array ichida ham name deb qabul qilamiz va h2 ga name ni berib yuboramiz. Agar ko'rsak, biz bu yerda Sardor yozuvini ko'ramiz. Ya'ni nima bo'lyapti bu yerda? Props ishlayapti. App.view parent komponentidan child komponentiga ma'lumot yetkazib berilyapti. Endi bizda shunday holatlar bo'lishi mumkin. Child komponentidan parent komponentiga ma'lumot yetkazib berish yoki qanaqadir hodisa bajarilishi mumkin. Agar shunaqa narsalar bo'lsa, ya'ni child komponentidan parent komponentiga nisbatan biror harakat yuz bersa, biz bu yerda custom eventlardan foydalanamiz. Aynan custom events bizga yordamga keladi. Buni sodda bir misol qilib tushuntirishga harakat qilaman. Props bilan ikkalasi bir-biriga teskari. Biri parent komponentidan child komponentiga nisbatan ish harakat bajarsa, ikkinchisi childdan parentga nisbatan ish harakat bajaradi. Mana ko'rishingiz mumkin, propsda bu yerda ma'lumot appdan headerga yetkazib berilyapti. Endi app.vue ga o'taman. Bu yerda hozircha bu header tura qolsin. Men bu yerda h1 ochaman. Vue yozaman is the most popular framework in 2022 deb yozamiz va bu yerga bitta button yozib qo'yaman. Button va open deb qo'yaman. Endi name components va bu yerda datani ham yozib qo'yaylik, zarar yo'q. Data, undan keyin albatta metods bo'ladi, yozadigan metodlarimiz. Datani ichida albatta return bo'ladi. Masalan, bu yerga is true default bo'lsa false bo'lib tursin. Endi hozir ko'rsak, hozircha headerdan props deb tashlaymiz, bu ham kerak emas. App view'dan yuborgan ma'lumotni ham olib tashlaymiz va ko'rsak, hozir Vue is the most popular framework in 2022 hozir shu holatda turibdi. Endi bu yerda shart beraman, vf
beraber is true. Yazı yukarı kaldı. Çünkü burada default kıymeti false durgan için. Şimdi metodüske boraman buyurgen is open. Open button degan bitta metod yaratman. Bu metod nima qilsin? This'ni ichidagi is true'ni qiymatini rostga o'zgartirsin. Va bu yerga buttonga kelamiz va click bo'lganda metodni open buttonni degan metodimizni ishlatib yuboramiz. Ve bunu üstüge bozsam kurşingiz mümkün. Mana Vue is the most popular framework yazılı çıxdı bizde. Yani ne kadar zorluyu bir yaptı. Buttonga bozulgen de is true'un kıymatını rostga uzgartır degen holatda. Şimdi şunday holatlar buladı. Hozir biz bunu yapalmayız. Çünkü yapadigan hali logika yozmadık. Header nokta Vue'da mesela da button turgan bo'lsin. Ve bunu close yazılırken bursun. Yani biz open kılganımızda bu işle yaptı. Şimdi biz bunu yapmak için bulganımızda hazır bizde başka kampanyada durganı için biz bunu becere olmayımız. Hazır open buttonımız app.view'da durganımızda close buttonımız bu header.view'da durdu. Şimdi biz bunu close buttonını bozganımızda yopish algoritmini ko'rib chiqishimiz kerak. Ya'ni yopadigan funksiya bajarishimiz kerak. Bu uchun nima qilamiz? Endi birinchi navbatda bu yerga datani ham yozib qo'yaylik. Zarar yo'q. Datani ichida return bo'lsin. Va undan keyin methods ve bu yerde close button deb yozamiz. Endi nima qilamiz? Hozir nima kod yozganimizga tushuntirib berishga harakat qilaman. This'ni ichidagi dollar belgisi emit ve close deb yozamiz. Ve buttonga berib yuboramiz buni. Buttonga click bo'lganda qaysi funksiya ishlasin? Close button degan funksiya ishlasin. Endi bu yerda nima qilamiz? App.view ga o'taman. Bu yerda header degan komponent ham bor. Hozir biz click bo'lganda close button degan funksiya ishga tushishini biz unga ta'kidladik buttonimizga va app.view ga o'taman, header ga yozaman. Kichikcha close degan bizning custom funksiyamiz. Chaqiramiz bu yerga va bu yerga bitta metod yozib qo'yishimiz kerak, close button degan. Endi close button degan metod yaratamiz va this'ni ichidagi is true false ga teng bo'lib qolsin va natijani tekshirib ko'rsak, open qilganimizda bu ochilyapti va close qilganimizda yopilyapti. Ko'rishimiz mumkin, bizda hamma narsa to'g'ri ishladi. Endi bu yerda nima bo'lyapti, men batafsil tushuntirib o'tishga harakat qilaman. Hozir ko'rishimiz mumkin, bizda open degan buttonimiz bu app.view'da turganimizda close bu child komponentda turibdi. Header.view'da turibdi. Endi men shunga aytayapman. Metodusga close button degan bitta funksiya yaratayapman va shu yerda custom emit men yasab olyapman. This'da ichidagi dollar belgisi emit bo'lganda close degan bitta custom o'zimni funksiyamni yasab olyapman, metodimni. Bu qachon ishlasin deyapman. Close eventni app.view ga o'tganda
Yani bu yerga bu close bu yerga boradi. Ko'rishingiz mumkin. Mana close degan. O'zimizda custom eventimizni yasab oldik. Bu qayerdan kelyapti desek, bu header'dan close bu event bu app.view'ga o'tyapti. Ya'ni bu close bo'lganda biz bu yerga metod yozib qo'ydik, close button ishlab ketsin deyapman. Close button ishlaganda this ichidagi istruv false qiymatga ega bo'ldi. Bu yerdan endi orqaga qarab yuramiz. Close button yozdik. This ichidagi istruv false qiymat bo'ldi. Bu buyurga keldi. Close button ishladi. Endi bu bizda custom yasagan close event bo'lsa, bu header'ga o'tdi va ushbu funksiyani bu yerdan chaqirib yuboryapti, ishlatib yuboryapti. Menimcha tushunarli bo'ldi deb o'ylayman, qiyin joyi yo'q. Yana boshqatdan tushuntirib o'taman. O'zimizni custom eventimizni yasab oldik, close degan va bu yerga o'tyapti u narsa. Ya'ni header'ga o'zining komponentasiga, ya'ni close bo'lganda close button degan funksiyamizni this ichidagi istruvsi false bo'lyapti bu yerda. Endi bu qiymat false bo'lgandan keyin close button buni tinglab olyapti bu yerda. Ko'rishimiz mumkin. Ha, bitta narsa sal chalkashlik bo'lishi mumkin. Ikkita tomonda ham. Buni close button deb qo'yaylik. Chalkash bo'lmasligi uchun buni ham close button deb qo'yamiz. Shunda tushunmovchilik bo'lmaydi. Ko'rib turganingizdek bizda hech narsa o'zgargani yo'q. Orqadan kelsak, close button this ichidagi istruvni false qilib qo'ydi va bu yerda header'ga boryapti. Header. Header'ga biz yasagan custom eventga close button'ni berib yuboryapti. Mana bu yerda yozgan. Close button'ni berib yuborgandan keyin bu header'ga o'tamiz. Header'da biz bu yerda event qilib o'zimizni close degan eventimizni yasab olganmiz va u ishlaganda close button ishlab ketsin degan maqsadda. Ozgina tushunishga qiyin bo'lishi mumkin, lekin 2-3 marta takrorlasangiz albatta tushunish unchalik ham qiyin emas, oson tushunib olasiz. Mana shu holat custom event yasash deb ataladi Vue.js'da. Ya'ni bu yerda harakat child komponentidan parent komponentiga nisbatan bajarilyapti. Shu bilan ushbu darsimiz tugadi. Agar nimagadir tushunmagan bo'lsangiz, albatta kommentariyada qoldirishingiz mumkin. Barcha savollarga javob berishga harakat qilaman.